Rejissor Kris Kolumbus kulmagan, u Xudodan so'rab turgan bitta muammo bo'lgan. Ko'p so'kinardi va eng qo'rqinchli inglizcha so'z bor, fuck degan so'zi. Endi nima qiling, hech obrazdan chiqa olmayman. Lekin bularning albatta hammasi yolg'on, chunki Amerikada hech kim hech narsani bepulga hech qachon qilmaydi. Mana shu kinoda men degan Donald Trump hech bo'lmasam, o'zbekchasiga aytganda, ketmon ko'tarib o'tib ketishim kerak. O'shuncha bu yosh bolalar ko'p, har safar og'zing shunaqa bemaza, men bu joyda sig'ininglar, bu yoqqa kelinglar, bu yerda ibodat qilinglar demayapman. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Illinois shtatida joylashgan butun dunyoda eng mashhur kinokomediyalardan biri Один дома kinosi olingan Маккалистерлар xonadoniga xush kelibsizlar. 3 yil oldin ushbu xonadon to'g'risida sizlarga maxsus video tayyorlagandim. Qachon bu xonadon qurilgan, nima uchun aynan mana shu xonadonda ushbu kino olingan, lekin bugun Один дома kinosida qanaqa qiziqarli faktlar bo'lgan va mana shu yerlarni sizlarga butun mana shu mashhur mahallani sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Demak, videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Ushbu xonadon 1920-yilda Grigoryanskiy stilda qurilgan edi. Va rejissyor Kris Kolumbus shu yerga Venetkaga kelgan, chunki juda bir tinchlik, bu yerda osoyishtalik, hech kim kimni bo'sta qilmaydi va mana shu uyni tanlagan. Nima uchun? Chunki bu uy nihoyatda klassik stilda qurilgan edi. Kris Kolumbus rejissyor shunday degan. Keyinchalik 20-30 yildan keyin mana shu kinoni ko'rganlar, ular shunaqa bilmasligi kerak. Bu o'zi xonadon qolaversa mana shu kino qachon, demak, mana shu xonadon qachon qurilgan, mana shu kino qachon, demak, olingan. Hattoki 20-30 yildan keyin ham shunaqa klassik variantni men saqlab qolmoqchiman degan edi Kris Kolumbus. Demak, bu uyda hamma o'sha epizodlar olingan, ayniqsa birinchi qismda va xonamxona, oshxona, zal hammasi shu yerda olingan, lekin jinoyatchilarni o'sha Kevin qo'rqinchli lavushkalar qilib beradi-yu, o'sha joylar albatta maxsus kinostudiyada olingan, chunki xonadonni dabdalasini chiqazib olish maqsadi, chiqazib yubormaslik maqsadida. Bu xonadonda yashayotgan oila o'sha paytda uydan chiqib ketishmagan va butun syomka jarayonida, demak, kamera ortidan o'tirishgan edi. Bu uy 21,5 sotkadan iborat, kvadraturadan nazaridan 395 kvadrat metr. Demak, bu kino bu yerda olinayotgan paytda ayniqsa o'sha Marf va Gari jinoyatchilari o'sha qo'rqinchli vaziyatlarga tushib qolishardi-yu, o'sha joylarda, demak, strahovka nihoyatda qiyin masala bo'lgan, spetsgrafika, kompyuter grafika bo'lmagan va shuning uchun dublyorlar va kaskadyorlar ancha harakat qilishgan va o'sha paytda butun syomka syomchi guruhi kulgan, lekin rejissyor Kris Kolumbus kulmagan, u xudodan so'rab turgan, shu kaskadyorlar sog'omon ushbu tryuklarni bajarib olsa va tezroq kino syomka jarayonini tugatsak deb. Va bilasizmi, Kevin Маккалистерni, ya'ni Macaulay Culkin o'sha bosh rolda o'ynagan aktyori shunaqa bir improvizatsiyasi bo'lgan. Ko'pchilik bu improvizatsiya deb o'ylamaydi. Haligi xonamxonada soqol olayotgan paytda mana shunday qilib yuzini aa deydi-ku, o'sha joy improvizatsiya bo'lgan. Kevinni o'zi shu, demak, sahnani o'zi o'ylab topgan o'sha turgan joyida. Va keyinchalik Kris Kolumbus aytgan, o zo'r qoya. Va ko'pchilik o'sha plakatlarda, keyinchalik o'sha kinoning plakatlarida mana shu, demak, rasmni qo'yishgan edi. Kinoga faqatgina 18 million dollar pul topilgan edi komediya uchun. Hattoki 1990-yilda bu juda ham kam pul deb hisoblanadi. Shuning uchun barcha sahnalar kechqurun olingan. Kunduz kuni olinish uchun bu atrofga, o'sha hokimiyatga, hammasiga pul to'lash kerak, syomka jarayoniga ruxsat olish kerak va bunaqa pul bo'lmagan rejissyorda. Shuning uchun deyarli hamma sahnalar kechqurun olingan. Soat 5:30 dan kechqurun ertalab 6:00gacha. Bitta muammo bo'lgan. Bosh qahramon, ya'ni Kevin Маккалистер, maxsus bir qonun bor Amerikada. Yosh bolalar bu yerda faqatgina 10:00gacha kechqurun ishlashga haqqi bor xolos. Shuning uchun uni tezda syomkalarini 5:30-10:00gacha, demak, Kris Kolumbus amalga oshirgan, qolgan hamma aktyorlar bilan ertalabgacha ishlagan. Juda qiyin tarzda. Demak, o'sha paytda Джо Пеши, haligi Gari aktyorini, Gari jinoyatchini rolini o'ynagan, demak, odam Мартин Скорсезе
rejissörünü Beşine Psi degen kinosida rol oynaganligi uchun hech obrazdan chiqa olmagan. Va shuning uchun hamisha syomka jarayonida ko'p so'kinardi. Va eng qo'rqinchli inglizcha so'z bor, fuck degan so'zni o'shani juda ham ko'p marotaba ishlatardi. Oxiri rejissyor kelib uni oldiga qo'ysin-chi, bu yosh bolalar ko'p, har safar og'zing shunaqa bemaza, u nima deb o'ylashadi yosh bolalar deganda, endi nima qilay, hech obrazdan chiqa olmayman o'sha Martin Scorsese'ning kinosidan deganda, unga rejissyor aytadiki, "Asan fuck so'zini gapirishdan gapirgandan ko'ra, uni o'rniga shunga sal o'xshab ketadigan fridge so'zini gapirgan." Ya'ni agar tarjima qiladigan bo'lsak, bu xolodilnik. Va har safar o'sha filmga jarayonda Joe Pesci fridge deb yurardi va bu yerda o'sha filmga jarayonda ishtirok etgan yosh bolalar ham bir-biri bilan urushgan paytda fridge deb urushardi, chunki ular o'ylashgan bu juda ham qo'rqinchli va dahshatli so'z. Mana shu xonadonda demak 3 ta hammom xonasi bor. Esingizda bo'lsa, hali bomba kinosi aytadi-yu, agarda xonadonda 3 ta hojatxonasi bo'lsa, keyin boraman dedi-yu. Esingizda bo'lsa, bu yerda mana 3 ta hammom xonasi bor. Garaj, sauna, hammasi bor. Bitta joy faqat bu yerda qirqilgan kinodan, ya'ni esingizda bo'lsa, Kevin podvalga tushib, kir yuvmoqchi bo'lgan paytda u yerda har xil qo'rqinchli narsalar ko'rinadi-yu. O'sha joylarni ko'p joy, o'sha sahnalarni, demak, rejissyor kesib tashlagan, chunki xuddi ujus kinosi deb qilgan. Janrga to'g'ri kelmagan, chunki bu oilaviy komediya-ku axir. Shuning uchun ham mana shu kinoga boshida aktyorlarni taklif qilganda rejissyor aytgan, "Men ko'p pul bera olmayman" va rejissyor haligi aktyorlar ham ssenariyni o'qishganda bu bor, oddiygina arzon oilaviy komediya bo'ladi deyishgan va ko'pchilik harakat ham qilishmagan. Keyinchalik bu kino nihoyatda mashhur bo'lganda 18 million dollar bunga ketgan, lekin undan kelgan sof foyda rekord Guinness kitobiga kirgan, ya'ni 500 million dollarni tashkil qilgan edi. Aytgancha, bu xonadonning egalariga Chris Columbus qancha ijaraga to'langanligi haligacha sir. Demak, u rishoratga ular menga bepulga ruxsat berishdi dedi. Demak, xonadon egasi ham, "Ha, biz shunda haligi ijod uchun, kinematograf rivojlanishi uchun bepul uyimizni ijaraga berdik" deb aytishdi. Lekin bularni albatta hammasi yolg'on, chunki Amerikada hech kim hech narsani bepulga hech qachon qilmaydi. Mana shunda. Demak, bu xonadonni yana bir marta mazza qilib ko'rib olinglar. Hozirda esa men sizlarga butun mahallani va qolaversa, efirda bo'lsa, mashhur shunaqa sahnalar bo'lgan o'sha kinoda, cherkovda Kevin ashula aytganda va haligi qo'rqinchli qo'shnisi bilan boboy bilan gaplashganda, esingizda bo'lsa, o'sha oynadan turib Kevin qaraydi, bu yerda esa o'sha boboy ishlayotgan bo'ladi, esingizda bo'lsa. Demak, mana shu uy va qolaversa o'sha cherkov kinematografiya nuqtai nazaridan shunaqa bir mashhur joylarga aylangan va Illinois shtatini qonunchiligiga ko'ra bu joylar tarixiy obida deb hisoblanadi. Uyni yana bir marta yaxshilab tomosha qilib olamiz. Один дома киносы bilan bog'liq bo'lgan sahnalarni yaxshilab yana eslab, bu kinoni yana his qilib, ikkinchi, demak, obyektga, ya'ni o'sha cherkovga qarab yo'l olamiz. Demak, birinchi qism olinmagandan keyin ikkinchi qismga pul yetarli darajada edi. Sponsorlar juda katta navbatda turishgan edi va Chris Columbus aytgan, ikkinchi qismini Nyu-Yorkda olamiz. Endi pulimiz bor. Bemalol eng qimmat mehmonxonada ushbu joyni olamiz deb o'sha paytda Plaza mehmonxonasini xo'jayini, o'sha paytdagi xo'jayini va hozirgi Amerika Qo'shma Shtatlarining 45-chi prezidenti Donald Trump bilan u uchrashgan va aytganki, "Mehmonxonangizda biz ushbu kinoni olmoqchimiz. Qancha to'lashimiz kerak ijaraga?" deganda Donald Trump aytadiki, "Bemalol mani mehmonxonamni xohlagan joyida filmga qilishingiz mumkin. Xohlagan kuningiz bemalol. Xohlasanglar oylab olishingiz mumkin. Va buni evasiga sizlar menga hech narsa bermaysizlar. Lekin bitta iltimosim bor. Ham iltimos ham talab. Mana shu kinoda man" degan Donald Trump, "hech bo'lmasam, o'zbekchasiga aytganda, ketmon ko'tarib o'tib ketishim kerak. Ya'ni ushbu kinoda men ham ozgincha bo'lsa ham ko'rinib qo'yishim kerak. Haqiqatan ham ketmon ko'tarib o'tib ketmagan bo'lsa ham, lekin ushbu kinoda ko'ringan." Esilda bo'lsa, Kevin Plaza mehmonxonasiga kirgan paytda shundoq kiraverishda Donald Trump uni hali kutib olib, unda qarab qolganda u nima deb so'raydi? "Kevin, kechirasiz, reception qayerda?" "Ha, u yerda" dedi. "No, yana qarab qo'yadi." O'sha epizod uchun Trump to'liqdan to'liq o'z mehmonxonasini bepul, beg'araz va bemaraz tarzda ushbu syomka jarayoniga
demek ruhsat bergan edi. Keyinchalik agarda esingizda bo'lsa, o'sha plazani mehmonxonani aynan o'sha Tramp bilan Makali Kalkin uchrashib qolgan joylarda turib men sizlarga video qilgandim. Ushbu videoni ko'rgansizlar degan umiddaman. Har ehtimolga qarshi mana shu videoning tagida u videoga ssilkani men sizlarga tashib ketaman. Kelishdikmi? Mana biz yaqinlashdik. Kevin o'z uyidan chiqib, chapga burilardi esingizda bo'lsa va o'sha mashhur cherkovga qarab keladi. Voy, ashula aytganda esingizda hammamiz qanaqa kulganmiz bu yerda o'sha demak xorda ashula aytilayotgan paytda demak qanaqa o'sha uni akasi bas qanaqa qo'rqinchli bir qiliqlar qilgan va natijada Kevinsdan ko'pchilik kulgan va aynan shu cherkovda demak u o'sha qo'shnisi bilan ko'rishib qolganida o'sha qo'rqinchli boboy bilan. Kelinglar hozirda o'sha cherkovga sal yaqinlashamiz. Qadrli do'stlar, agar men sizlarga mana shu cherkovni ko'rsatayotgan bo'lsam, demak bu narsani diniy nuqtai nazardan emas, balki kinematograf nuqtai nazardan men sizlarga ko'rsatib beryapman. O'sha kino olingan joy deb. Shuning uchun iltimos, kommentariyada har xil bo'lmoqli narsalarni yozmanglar. Ayniqsa o'tgan yil Ekvadorga borib, sizlarga 14-asrda qurilgan kastyolni, katolik kastyolni ko'rsatganimda juda ham bir ko'plab negativ sharhlar bo'lgan. Shuning uchun iltimos, bu joyni men sizlarga faqatgina o'sha kino olingan joy deb ko'rsatib beryapman. Bu joyda sig'ininglar, bu yoqqa kelinglar, bu yoqda ibodat qilinglar demayapman. Faqatgina ko'rib qo'yinglar, bu joyda qachondir shunday kinoni epizodlardan biri olingan edi. Marhamat. Mana shu yerda. Aytgancha sizlarga ajin doma, ya'ni o'zi uyda olib qo'ygan birinchi qismi ko'proq yoqadimi yoki ikkinchi qismi ko'proq yoqadimi? Iltimos, ushbu videoning tagida shart sifatida 1 yoki 2 raqamini qoldiringlar va men o'zim uchun bilib olaman sizlarga qaysi qism ko'proq yoqqanligi haqida. Demak, o'zimga shaxsan aynan ikkinchi qismi yoqadi, chunki u yerda New York bo'lgan. O'sha New York shahrini men o'sha paytda yaxshi ko'rib qolganman Ajin Doma kinosi orqali. Endi hozirda New York qishlog'i deb aytaman. Nimagaligini agar xohlasanglar, men shu mavzuda ham maxsus video qilib berishim mumkin. Nima uchun men hamisha New York qishlog'i, Brooklyn mahallasi, Bay Parkway xo'jalik birlashmasi deb aytib o'taman. Agarda shu mavzularga qiziq bo'lsa, ushbu videoning tagida ha yoki yo'q javobini qoldiringlar va shunga qarab ushbu videoni men sizlar uchun taqdim qilishga harakat qilaman. O'sha paytda ikkinchi qismini ko'rganimda Ajin Domani, aynan New Yorkdagi sahnalar va o'sha paytda men Ozodlik haykalini birinchi marotaba ko'rganman. Maktab o'quvchisi bo'lib turib, Brooklyn Bridge, ya'ni Brooklyn ko'prigi, Empire State Building, Times Square va qolaversa Radio City Music Hall'larni mana shu kino orqali ko'rganman va niyat qilganman, yaxshi niyat qilganman qachondir New Yorkda nafaqatgina kirib bir mehmon bo'lib ketaman. O'sha yerda albatta xudo xolisa yashayman deb maqsad qo'ygandim. Xudoga shukr, mana shunaqa kunlarga yetib keldim. Bu borada rahmatlik oyijonim Ranoxon shunodirdilar. Yaxshi niyat yarim korova. Ikkita yaxshi niyat целая корова. Shuning uchun yaxshi niyat ko'proq qilish kerak deb o'ylayman. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Biz yangi ikkita kanallar ochganmiz, lekin nimagadir sizlar bu kanallarga obuna bo'lmayapsizlar. Iltimos, shu kanallarga ham obuna bo'lishingizni men taklif qilaman sizlarga. Birinchisi bu Mr. Otabek Times, u yerda siz ijodiy ilk namunalarni ko'rasiz va premyeralarni. Ikkinchisi esa Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv suhbatlarni ko'rishingiz mumkin, hech qanaqa senzurasiz. Va mana shu asosiy kanalimga ham obuna bo'lishingizni iltimos qilaman, chunki prosmotrlar juda ham zo'r bo'lyapti. Xudoga shukr, har bir videoni, lekin obunachilar nimagadir kam, chunki videoni ko'rgan paytingizda, demak, esingizdan markin chiqib qolayotgandir ushbu kanalga obuna bo'lishga. Buni yo'li nihoyatda oson. Hozirda, mana hozirning o'zida, mana shu videoni tagida pastida qizil tugmacha bor. Uni ustida yozilgan o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'zan shundoqini bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Illinois shtatida. Ajin Doma kinosi olingan joyda. McAllisterlar xonadonida. Ko'rishganda, ko'rishguncha.